Telegram kanalidagi obunachilarni ichidan har kuni 100 ming, 1 million so'mdan efir qilib tarqatamiz deganmiz. Esingdami? Shunda. O'yincha ketyapti. Har kun mana shundan bir pachka, bir pachka, bir pachka, bir pachka ketyapti. Kamiga bunisi, bunisi. Telegram kanalim ekraningizda ko'rib turibsiz. Monster o'yin pastki chiziqcha 01. Qolganlari пидарас, мошенник. Hozirgi kunda 43 ming obunachisi bor. Telegramga o'ting va pastda отметка qilingan. Mana basharangizga shunday qo'yib, mana shu ekrandagi Instagram kanalda monster.670 akkauntida efir bo'ladi. U kanalga ham obuna bo'lib qo'ying. Ikkita meni shaxsiy kanalim bor. Bittasida галочка si bor, bittasida галочка si yo'q. Monster.659, monster.670 kanalida efir bo'ladi. Zirsiq, kunlar muborak. Mana u xalqniki.